Bu albatta men uchun 87 kilogramdan reytinglarda birinchi oltin medalim. Bu men uchun juda ham oldinga degan intilishimga ko'proq kuch-quvvat beradi. Yanada o'zimga ko'proq ishonch orttiraman. Yanada oldindagi musobaqalarga ana shunday tayyorgarlikda ko'rib, yanada oltin medal olishga harakat qilamiz. Menga juda ham udobno endi 87 kilogram men uchun. Bu veska o'zimni ko'p tayyorladim. O'zim uchun qancha yengil bo'lsam ham shu veska ustida ko'proq ishlab hozirgacha undan oldin qancha yutqizgan bo'lsam, endi o'rganib, o'zimga ishonch orttirayapman. Zagrebda oilaviy tomondan sal yaxshi tayyorlanmasdan kelgandik. Unga keyin Aziyaga ozgina o'zimni ustimda ko'proq ishlab yaxshi tayyorlanib keldik. Hozirgi musobaqaga men juda ham yaxshi kayfiyatda kelganman. Yana o'zimga semeniy tomonlardan, oilaviy tomondan juda ham yaxshi kayfiyatda, yaxshi modda kelgandim. Bu safar xudo quchoq berdi. Yaxshi bo'ldi. Bu Serbiyada endi tushgani bilan kurashaveraman deb anaqa qilganman, a tak unaqa bitta variantga nastroy qilib unaqa qilmaganman. Shu chiqsa kurashib qancha zirvobga yengil tushgan yaxshi demang. Bilmadim, o'zimni ustozlarim hal qiladi uni. Kurashsa kurashib yuraveraman. Спасибо.